Yo baland uni olib qo'yadi hozir, juda zo'r bosim o'tkazildi va Alisher Odilov to'p bilan uzatib berdi. Sayfiyev zarba va gol. Yorib tashladi. Ballon ishlab qo'yishadi. Sayfiyev tan hujum bo'ladi. Yana Sayfiyev. Ajoyib pas va zarba sal qoldi va xato. Ajoyib. Xato qanday bo'lganini, hisobni qisqartir, intriga oshir, zarba yo'lla. Hop, ajoyib zarba. Xo'sh, Mazgavoy pas, Jamshid ajoyib zarba. Qanday gol bo'ldi hozir. Markaz ijrochilari tomonidan gol. Oq libosdagi jamoamiz vakillari Quvondiq Ro'ziyev zarba va gol! Ajoyib! Boshlandi. Shundoq chiqdi. Amraliyev shu yerda xato bo'ladi va gol. Masharipov Trivela ketdi. Hop. Gol. Gol. Ber pas. Sayfiyev uzatma va hisob 4-3. Ko'klar yana qaytishdi.